Assalomu alaykum. Ko'cha ko'yda yurganimizda yo'l chetida erkaklarning g'uj bo'lib turganlariga ko'p guvoh bo'lganmiz. Seremaski ular bir kunlik mehnat, ya'ni mardikorchilik bilan shug'ullanishadi. Xo'sh, ularni aynan bu ish bilan shug'ullanishlariga nima majbur qilyapti? Sizni aynan mardikorchilik bilan shug'ullanishga nima majbur qiladi? Bu oila bilan oila boqish qiyin masalada. Endi bu oila ishining o'zi ham yo'g'imda o'zi. To'g'risi, shu bola chaqa boqamiz, shu bola chaqa boqish uchun shunga yuribmiz. O'zi misol hech kim o'ynagali kelmaydi hech kim bu yerga. Ishlagali kelganmiz. Lekin shunday qo'ymaydi va u yoqqa tur, bu yoqqa tur, o'pib ishlab basadi. Buni biz ishlab to'laylganmiz, uni ishlab yib yotardik bo'lmasa. Nima qilamiz buni berib, to'lab? Asosan bizning joyimiz Surxondaryoda yashaydigan joyimiz qishloq xo'jalik va 80-chi yillar chorvachilikka ixtisoslashtirilgan joy. Qishloq xo'jalikda o'zingizlar fermer xo'jalik, klaster va lavastlar daromad yo'q. Kesakam o'tirib yurganingiz bilan dalani o'ylasangiz, chorva ham shunaqa joy. Egali joy kirsangiz joy yo'q, pul yo'q. Boshqa joydan mablag' keladigan joy bo'lmagan biz qonun albatta chiqamiz, majburmiz shunga. Majburlikdan chiqamiz. Bu birga chiqishdan maqsad shu tirichilik, oila boqish. 18 yaş. Nimaga boshqa ish bilan shug'ullanmasdan endi mardikor bozorga chiqdi? Mardikor bozor yaxshi ish bor. Ishlaymiz shu yerda. Oila boqish kerak. Gap ochig'ida o'zimiz Qashqadaryodan. Gap ochig'i Qashqadaryo hammasi o'zimizda ish yo'q. Oylik kam. 2.5 million, 3 millionga ro'zg'or boqib bo'lmaydi-da misol. Bu yerda srednyi bir 5 million bo'lsa, RBJga kuchimiz bor. Harakat qilib ishlaymiz. Boshqa ishlar ham qilganman, fermerlik qilganman, torta olishgan. Bu yerga kelsak milisalar qo'shadi. Qashqadaryo viloyatidanman. Butun masalan bu yerda realni kvartiraga turamiz 500 mingdan 1 milliongacha. Yeyish ichishimiz 1 million 1.5 million bo'ladi, yo'l puli bilan 2 million bo'ladi. Demak, srednyi 3.5 bilan 4 million bo'lsa oilaga bemalol yetadi. Ish bo'lmaganiga, o'z Surxondaryoda ish o'rin bo'lmagandan keyin kelasiz ishlash kerak-ku. Biroq pul bermaydi-ku yotgan bilan. Nima qilish kerak? Sizga necha so'mlik oyliklik ish taklif qilinsa, o'z joyingizga borib ishlardingiz. De, shu 3 million, shu 3.5 million bo'lsa yetar ekan. O'zimning mahallamda, o'zimda borib kelayotgan joyda 2 million bo'lsa qoniqtiradi meni. 4 million, 4.5 million sum bo'lsa, normal oylik boqsa bo'ladi. Normal shunda ham yish ichishga yetadi, boshqa narsaga yetmasa kerak menimcha. 5 million bersa ishlayman. 5 million bo'lsa ishlayman. Masalan, 3 ta farzandim bor. Bir qiz, 2 o'g'lim bor, Xudoga shukr. Ular yetib to'y qilish kerak, yil oldin o'tkazish kerak. Tochi shu uchun tirichilimiz shu yerda ishlab yuribmiz. Qashqadaryoda bo'lsa 2.5 million pul bo'lsa ro'zg'or boqsa bo'ladi. Surxondaryoda maksimum 3 million yetadi. 3 million bo'lsa bu yerga kelib o'tish hojati yo'q.